quyidagi chizma A, B, C uchburchak va P markazni o'z ichiga oladi. P markazga nisbatan koeffitsienti 2 ga teng bo'lgan gamotetiyadagi ABC uchburchakning aksini chizing. AB tomon va uning gamotetiyadagi aksining uzunligi nechaga teng? Demak, bizga ABC uchburchak berilibdi va biz bu darsimiz orqali mana shu uchburchakning gamotetiyadagi aksini chizamiz va biz bu ishni mana bu P markazga ko'ra amalga oshiramiz. E'tibor qilgan bo'lsangiz, P markaz uchburchak tomonlaridan birida joylashgan. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak esa, mana shu P markaz AC tomonida yotibdi. Sizda savol paydo bo'lishi mumkin. Xo'sh, bunday masalalarni qanday qilib ishlaymiz degan. Birinchi bo'lib, siz mana shu markaz hamda biror bir nuqta orasidagi masofani topib olasiz. Hamda siz mana shu masofalarni barchasini topib olganingizdan keyin uni gamotetiya koeffitsientiga ko'paytiradigan bo'lsangiz, mana shu shaklning gamotetiyadagi aksi kelib chiqadi. Keling, yaxshisi birgalikda chizib ko'ramiz. Shunda sizga tushunarliroq bo'ladi. Birinchi bo'lib nuqtalarni joylashtirib olamiz. Mana bu markaz P hamda mana shu markazdan B nuqta qancha uzoqlikda joylashganini bilib olamiz. Demak, 1 2 3, demak u 3 birlik uzoqlikda joylashgan ekan. Boshqacharoq qilib e'tibor qiladigan bo'lsangiz, mana shu P nuqtaning ham B nuqtaning ham y koordinatalari 1 ga teng hamda x lari boshqacha. Ya'ni B niki 6, P ni x 3 ga teng va ularni orasidagi masofani, ya'ni farqni topmoqchi bo'lsangiz, 6 dan 3 ni ayirasiz. Demak, mana bu yerdagi masofa 3 birlikka teng ekan. Agar siz shuni gamotetiyadagi aksini topmoqchi bo'lsangiz, 3 ni koeffitsientga ko'paytirib yuborasiz. Koeffitsient bizda 2 ga teng va agar biz 3 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, misolning javobi 6 bo'ladi. Endi mana shu markazdan 6 birlik uzoqlikka yana bir nuqtani qo'yib olamiz. Demak, mana 6 birlik uzoqlikda keyingi nuqtani qo'yib oldik. Endi xuddi shu tartibda mana shu P markazdan boshqa nuqtalargacha bo'lgan masofani aniqlab, ularni ham koeffitsientga ko'paytirib chiqamiz. Demak, P nuqtadan A nuqtaga borish uchun 1 2 3 4 birlik harakatlanishimiz kerak ekan va agar biz 4 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, bu 8 ga teng bo'ladi. Endi bizdagi A' 8 birlik uzoqlikda joylashgan bo'ladi. Ya'ni P markazdan 8 birlik uzoqlikda 1 2 3 4 5 6, 7 hamda 8. Demak, mana bu yerga ikkinchi nuqtani ham qo'yib olamiz va uchinchi nuqta bizda S nuqta. S nuqta P dan 3 birlik uzoqlikda joylashgan va agar biz uni gamotetiyadagi aksini topmoqchi bo'lsak, shunchaki mana shu masofani koeffitsientga ko'paytirib yuboramiz. 3 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsangiz, 6 bo'ladi. Demak, P markazdan boshlab 6 birlik uzoqlikka boramiz. 1 2 3 4, 5 hamda 6. Demak, mana nuqta mana bu yerda joylashgan bo'ladi. Yana bir marotaba takrorlayman. Gamotetiyani chizish hech ham qiyin emas. Siz gamotetiya markazini aniqlab olasiz va mana shu gamotetiya markazidan berilgan shaklning istalgan nuqtasigacha bo'lgan masofani olasiz va mana shu masofani gamotetiya koeffitsientiga ko'paytirasiz hamda mana shu markazdan shuncha uzoqlikka borib nuqtani joylashtirasiz va deylik, bu bizga berilgan B' bo'ladi. Mana bunisi esa A' bo'ladi. Mana bunisi S' bo'ladi. Va siz mana shu nuqtalarni tutashtirib chiqsangiz, sizda shakl hosil bo'ladi. Demak, A bilan B'ni, S bilan B'ni hamda A bilan S'ni ham tutashtirib chiqamiz. Va ko'rib turgan bo'lsangiz, biz siz bilan ABC uchburchakning gamotetiyadagi aksini chizib oldik. Ya'ni bu bizdagi A', B' hamda S' uchburchak bo'ldi. Masalani shartiga ko'ra biz siz bilan AB tomon va uning gamotetiyadagi aksining uzunligini topishimiz kerak edi. Endi keling, buni birgalikda topib olamiz. Mana shu tomonga e'tibor qilsangiz, biz bu tomon uzunligini ketaklarni sanab topa olmaymiz. PA tomon uzunligini ketaklarni sanab topib olishimiz mumkin. 1 2 3 4. Lekin bu tomon uzunligini ketaklarni sanab topib olish mumkin emas. Shuning uchun biz boshqa yo'ldan foydalanamiz.
Agar men mana shu P dan boshlab B gacha yana bir kesma o'tkazadigan bo'lsa, mana bu yerda to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'ladi. Va biz siz bilan mana bu tomon uzunligini bilamiz. Bu tomon uzunligi 4 keting, mana bu PB tomon uzunligi esa 3 keting va agar biz siz bilan AB tomon uzunligini topmoqchi bo'lsak, shunchaki Pifagor teoremasidan foydalanamiz. Yodingizda bo'lsa, gipotenuza kvadrati katetlar kvadrati yig'indisiga teng edi. Ya'ni mana bu birinchi katet, bunisi ikkinchi katet va ularni kvadratga oshirib, bir-biriga qo'shib yuboradigan bo'lsangiz, mana bu AB tomonning kvadrati kelib chiqadi. 4 ni kvadrati 16 bo'ladi, hamda 3 ni kvadrati 9 bo'ladi, hamda bu mana bu C kvadratga teng bo'ladi. Va agar biz buni ishlab oladigan bo'lsak, 16 ga 9 ni qo'shsangiz 25 bo'ladi. 25 teng C kvadrat. Siz C tomon uzunligini topmoqchi bo'lsangiz, 25 ni kvadrat ildizasidan chiqarib yuborasiz hamda bu tomon uzunligi 5 ga teng bo'ladi. Demak, AB tomon uzunligi 5 birlik ekan. Keling, buni yozib qo'yamiz. Endi biz siz bilan mana shu AB tomonning gamotetiyadagi aksining uzunligini topishimiz kerak. Ikki xil usuli bor. Birinchisi, siz mana shu tomon uzunligini shunchaki koeffitsientga ko'paytirib qo'yadigan bo'lsangiz, mana bu A'B' tomon uzunligi chiqadi. Yodingizda tursin, siz agar mana bu CB tomonni yoki AC tomonni yoki AB tomonni gamotetiyadagi aksini uzunligini topmoqchi bo'lsangiz, shunchaki mana shu tomon uzunliklarini koeffitsientga ko'paytirib qo'ying. Shunda javob kelib chiqadi. Va agar siz 5 ni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsangiz, 10 bo'ladi. Ya'ni mana bu A'B tomon uzunligi 10 birlikka teng. Keling, endi gapimizni isbotlash maqsadida ikkinchi usulini ham ko'rsatib beraman. Ikkinchi usulida yana Pifagor teoremasidan foydalanamiz. Demak, mana bu P hamda A' tomon uzunligi 8 ga teng va P hamda B' tomon uzunligi 6 ga teng. 8 ning kvadrati 64, 6 ning kvadrati esa 36 va bu C kvadratga teng bo'ladi. 64 ga 36 ni qo'shsangiz 100 bo'ladi hamda 100 C kvadratga teng. Agar siz C ni uni topmoqchi bo'lsangiz, 100 ni kvadrat ildiz ostidan chiqarasiz va kvadrat ildiz ostida 100 dan 10 chiqadi. Demak, A'B' tomon uzunligi 10 birlikka teng ekan. Ko'rib turgan bo'lsangiz, biz siz bilan AB tomon uzunligini va uning gamotetiyadagi aksining uzunligini ham topib oldik. Umid qilamizki, mavzu sizga tushunarli bo'ldi.